Assalomu alaykum barcha aziz tomoshabinlar. Siz Akbar TV kanalini tomosha qilmoqchisiz. Aziz tomoshabinlar, shu biz chiqarayotgan videolar ko'pchilikka ma'qul kelib, shu prosmotr olib, yaxshi-yaxshi layklar olib, yaxshidan yaxshi kommentariyalar yozib, bizni qo'llab-quvvatlab turadigan insonlarga rahmat. Shuningdek, bugun bir yaxshi videorolik qilish maqsadida biz ko'chaga chiqdik. Shu operator bilan bir yaxshi video qilayapti deb. Dvorniklar haqida xudo xolasa bo'ladi bu videomiz azizlar. Shu dvorniklar menimcha ko'p odamga qiziq bo'lsa kerak. Dvorniklar qancha pul topadi, bular va nima ishlar qiladi, ko'chada har yoqda yuradi va nechta domlarni tozalash kerak bo'ladi va oyligi ishlatgan oyligi olayotgan oyligi o'ziga yetarlichami va shuningdek olayotgan oyligi o'ziga yetadimi va yoki shu dvorniklarda qo'shimcha daromadi bormi va nimalar qiladi, nimalar qilib yana qo'shimcha ish qiladi, qo'shimcha pul oladi. Men sizlarga azizlar bu videorolik davomida men sizlarga ko'rsatib o'taman albatta azizlar, bizni kuzating. Azizlar, lekin shu dvornik ishida svobodniy vremyada, lekin shu o'zing yurasan, kimdir telefon qilib aytadi, misol hozirgi paytda menejer degan menejer yoki shu dvorniklar boshidan qaraydigan insonlar bo'ladi, sizga telefon qilib aytadi, shu domlar tagini tozalaysam sizga qandaydir joy beradi, shu o'zingiz tozalab nima qilib yurasiz. Svobodniy vremya 9-16gacha, 9-5gacha oyligi 23,5 ming bo'ladi, 23,5 ming va shuningdek azizlar kommentariyalarda agar shuna gaplar bo'ladigan bo'lsa, 23 mingga hozirgi kunda yashab bo'ladimi, yetadimi degan odamlarga bo'lib qolsa, keyingi videorolikda yana bir qismini chiqaramiz va shuning hozirgi videomizda hozirgi kunda patent уже 4200 bo'lgan, kvartira to'lamaysanmi, san yeb ichmaysanmi deydigan insonlar bo'lsa, kommentariyalarda deydigan insonlar bo'lsa, albatta keyingi videorolikda buni men sizlarga aytib o'taman, qo'shimcha ishlari haqida va boshqa narsalar haqida men sizlarga video qilib ko'rsatdim. Qandaydir ulissani berishadi yoki qanchadir dom berishadi, shu domlar tagini tozalash va shu o'rinlik ishlardan biri. Shu masalan hozir biz ko'rsatib turgan joy bu qoz qish paytida, qor kurash ko'p bo'ladi. Misol u buyog'ini supurib tozalashdan bo'ladi, lekin yoz paytida ko'proq shuriladi. Mana shunday parklarda, mana shunday joylarda bark bo'ladi yoki o'ti gazoni uzun bo'lsa, shularni o'rish kerak, barklarni tozalash kerak bo'ladi. Shunday ishlar bu. Azizlar, bu bugun nimaga sizlar supurga olmagansizlar, dvornik bo'lsalaring, narsa desalaring. Azizlar, biz shu hozircha biz qilib bo'lganmiz, hozir o'zi soat 12 bo'ldi, ertalab qilib bo'ldik ishlarimizni. Shu yana men tanishim bor qo'shimcha ishlarga yordam beradigan va shu men rus emasman, u russa, shu qo'shimcha ishimiz bor o'zimizning, har xil narsalar olib chiqib sotamizda oylikka qo'shimcha bo'lgani uchun. Hozir men sizlarga o'sha insonni tanishtirib qarab bo'lmasa ketdik. O'sha men tanishim Ivan degan tanishim mana shu yerda domda yashaydi, hozir men sizlarga tanishtirib o'taman. Uni podyezdini nomerini bilmayman, qisqasi bir telefon qilaman. Ivan tegdi. Ko'cha sovuq. O, Ivan, assalomu alaykum. Братан, ты где? А, ты сегодня нету? А, хорошо тогда, ага, призываемся. Азлар, бу Иван закрытый. Азлар, аз Иван нын квартира сыны, подъезды не онага барды. Иван нам подбор сауплега куры закрытый кетті ойласы билан. Дам алыш кенді. Бүгін выходной күн, базар күн бізді. Shuning uchun unga ham aytmagandirki, bozor kun biz video qilamiz yoki narsa qilamiz deb. Shunga azizlar, bo'lmasa qani ketdik, men sizlarga domlarni qayerga joylarda nimalar borligini ko'rsatib o'taman. Shuningdek, qaysi domlarda ishlaganman, bu meni qo'shimcha ishim bo'lgani uchun qani ketdik. Bu детский площадка, bu futbol o'ynaydida yosh bolalar. Buni ham ko'rsatib yuboring. Hozir endi qish bo'lgani uchun qor suv bor. O'shaning uchun bunday yoz kunlari qarasangiz, juda bu yerda yosh bolalar futbol o'ynayapti. Shunaqa qilib mana shu domlarga qaraymiz. Domlarni tozalab, bo'yoq-bo'yog'ini ishini qarab, shunaqa qilib qo'shimcha ishlar bo'lsa, qo'shimcha ishlardan qilib. O'shanaqa azizlar, shu Rossiyaga kelgandan keyin hech bir o'zini musulmon olgan inson
ishlanmas ekan ki shu u bo'lsa ham bu bo'lsa ham shularga ishlab ketaverar ekan nima ish bo'lsa Hazretni o'sha bilan mana shuningdek bizning videorolikimiz o'zini xohasiga yetdi. Men o'ylaymanki, shu videorolik kimgadir foydali bo'ldi va qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman. Shu videoroliklarimiz keng tarqalish uchun videorolikni ko'rgandan keyin like bosishni hamda o'z fikringizni kommentariya tarzida qoldirishni unutmang va keyingi videolarda biz sizlarga yaxshidan yaxshi videoroliklarni qilib, shu videorolikni sizlarga chiqarishdan charchamaylik va to'xtamaylik ijoddan. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.